Buxoro turizm texnikumida viloyat ichki ishlar xodimlari odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish masalalari bo'yicha viloyat hududiy komissiyasining a'zolari, texnikum talaba yoshlari hamda boshqa jamoat tashkilotlari vakillariga odam savdosi qurbonidan o'zingizni asrang mavzusida targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Tadbirda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish masalalari bo'yicha viloyat hududiy komissiya a'zolari, texnikum talabalari hamda yetakchi yoshlar ittifoqi vakillari ishtirok etdi. Yurtimizda odam savdosiga qarshi kurashish sohasida mukammal normativ huquqiy baza yaratilgan. Xususan odam savdosiga qarshi kurashish to'g'risidagi yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasi qonuni, O'zbekiston Respublikasi prezidentining odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilingan bo'lib, bugunda odam savdosiga qarshi kurashish sohasidagi ishlar yangi bosqichga ko'tarilgan. Xususan mazkur qaror va qonunlar bilan odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish bo'yicha milliy komissiyasi tashkil qilinib, uning asosiy vazifasi sifatida odam savdosi va majburiy mehnatga qarshi kurashish sohasidagi davlat dasturlari va boshqa dasturlar ishlab chiqilishini hamda amalga oshirilishini, shuningdek ularning ijrosi ustidan nazoratni tashkil etish, davlat organlari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari va nodavlat notijorat tashkilotlarining faoliyat samaradorligini, yaqin hamkorligi va ish uyg'unligini ta'minlash maqsadida ularning odam savdosi va majburiy mehnatga qarshi kurashish sohasi faoliyatini muvofiqlashtirish, odam savdosi va majburiy mehnatga qarshi kurashish bo'yicha ko'rilayotgan choralarni baholash, monitoring qilish, ularning samaradorligini oshirish va boshqalar belgilangan. Bugungi kunning eng dolzarb muammolaridan biri bo'lgan odam savdosi va unga qarshi kurashish bo'yicha olib borilayotgan tizimdagi ishlar, erishilgan natijalar, shu bilan birga targ'ibot, tashviqot ishlarining samaradorligi xususida o'quvchilarga aniq ma'lumotlar video lavhalar orqali hamda bugungi statistik ma'lumotlar orqali taqdim etildi. O'quvchilar bilan qizg'in suhbatlar, savol-javoblar o'tkazildi. Odam savdosi, uning oqibatlari xususida mutaxassislar to'liq va batafsil ma'lumotlar berdilar. Shu bilan birga tadbir davomida yig'ilishga taklif etilgan fuqarolarning har biriga odam savdosiga qarshi kurashishni targ'ib etuvchi bukletlar tarqatildi hamda yulduzlikni orzu qilgan yuzsizlar nomli videoroligi namoyish etildi.